xil idoralar bor-da endi, nomi ulug'lari ham bor. O'ylamaysizdan yurtda bunaqa ikkiyuzlamachilar ishlayapti. Lekin bor ekanda shu. Mana juda ham ko'nglim qolib ketdi. Misol uchun juda ham hurmat qiladiganim mana musulmonlar diniy idorasi. Shu yerda shunaqa odamlar ishlar ekan, ikkiyuzlamachi. Men hayron qoldim. Yoqam ushladim. Bo'lgan gapni bo'lmagan, bo'lmagan gapni bo'lgan deb guvohlik beryapti endi. Keyin zapslari qo'yib bergandan keyin uni yolg'onlari oshkor bo'ldi. Yana qarab turib, "Sanlar munofiq ekansan, yashincha zaps qilyapsan" dedi. "A baraka topkur, o'zingni yolg'on berayotgan guvohliging uchun sen munofiq emasmisan?" Men tavba qildim. Agar shu yerda shunday odamlar bo'lsa, biz qayerda kimga ishonamiz bo'lmasa? Men u idorani sha'niga yomon gapirmoqchi emasman. Lekin afsuski, men shunaqa ikkiyuzlamachi asl munofiqlar ham borligini shunaqa joyda ko'rdimki, tavba yoqamni ushladim. Men qo'rqib ketdim to'g'risi. Bu qanaqa jamiyat bu, tushunmay qoldim. Bugun yana bir yigitimiz chiqib, internetda o'zining dardini aytib qoldi. Umra, hajni monopoliyasi haqida, umraga borishdagi, o'sha hajga borishdagi o'sha to'siqlar, boshqa byurokratiya, korrupsiya ishlari haqida gapirib berdi ochig'i. Faqat yig'lash kerak bunga. Bir vaqtlar o'sha yig'la Turkiston degan she'ri bo'lardi. Yig'la, yig'la Turkiston, yig'la Turkiston. Ruhsiz tanlar uyg'onsin. Yig'la Turkiston degan. O'sha she'r aktual bo'lib qoldi. Yig'lash kerak ahvolimizga. Nima deymiz? Yig'la deymizdan boshqa. Chunki xalq ko'rib turibdi. Odamlar ko'rib turibdi. Lekin qonunni qo'llovchilar xalqqa xizmat qilmoqchi, qilish kerak bo'lganlar xalqni ustiga chiqib olib, kalaka qilib, ustidan nima bo'lsa mag'zo ag'darib, o'zi qulog'i tinch, bemalol yashash yo'lida yuribdi. Bunga yig'lash kerak faqat. Xalqqa xizmat qilish kerak, oddiy aytganda xalqni xizmatkorlari aslida xo'jayin bo'lib, xalqni xizmatchi qilib ishlatyapti. To'g'rimi? Ustidan kulib yotibmiz.